Kani ata bolalarımızı hayaliga kelgan mi? Spid deydi. Yana nima deydi? AIDS deydi. Mana rak deydi balobatlar kasalliklar. Ota bolalari ko'rmagan, bilmagan shunaqangi yomon dardlar ularda vujudga keladi deb payg'ambar alayhisalom marhamat qilgan ekanlar. Demak, balolarni boshimizga kelishligi bunaqangi viruslar deydi, o'latlarda hammasi zina ko'payib ketdi birodarlar. Fahsh oshkora bo'lib ketdi, ochiq oydin uyalmay qo'ydi. Uyat qolmadi odamlarda birodarlar. Bemalol qiladigan bo'lib ketdi zinoni. Mana bugun hayotiy gapdan gapiray sizlarga, bir birodarimiz ertalabda yig'lab telefon qilib qoldi. Ha birodar, nimaga yig'layapsiz? Tinchlikmi desam, o'g'lim deydi, bitta buzug'di deyapti, uylanmagan yigit ekan. Buzug'di deydi, bitta balasi bilan olib kelib uyimizga olib kelib qo'ydi. Chidaysan xolasang, bo'lmasa tovushovingni ko'tar, uyda mani haqim bor deb deydi. O'sha bitta buzuqqa ayolni yetalab olib kelib shu yashab turgan uyimizga olib kelib o'tirgizib qo'ydi deyapti. Ochiq oydin ota-onadan ham uyalish yo'q. Ota-onadan maslahat so'rash ham yo'q. Ana, qaqa qarab ketyapmiz. Mana bitta misol, mana shu bugun bo'lgan hayotimizda, faoliyatimizda turli xilini ko'ryapmiz buni. Qo'shnisi bilan ushlab olganlar, endi gap kelganda mana aytib qo'yishim kerak, muhtaram birodarlar, o'zi jumalarda aytinglar degan topshiriqlar ham bor edi. Hozir kunda qaynatalar kelinlarga yomon ko'z bilan nazar tashlab qo'yish ko'payib ketyapti. Kelinlar domlalarni oldiga yig'lab kelyapti. Yana sizlarga hayotiy bitta misol aytaman. Bir yigit, uchrashaylik domla, ko'rishaylik, dardim aytmasam bo'lmaydi, o'zimni o'zim bir narsa qilib qo'yaman deb telefon qildi bir kun. Ha, xo'p, falon joyda ko'rishamiz. Ko'rishdik, gaplashdik. Nima bo'ldi desam, onam o'lib ketgan dedi. Bir dona o'g'ilman, ikkita singlim bor tahsir dedi. Shopirman, Toshkentga qatnayman. Xotinim ikkita balam bor, uyda qoladi. Men yo'qligimda dadam, otam xotinimga tashabdi. 2-3 marta bu ish takrorlanibdi. Agar o'g'limga aytadigan bo'lsang, ikkita balang yetim bo'ladi, sharmandani chiqaraman deb shu xotinimni qo'qitib kelyapti ekan. Xullas kalom, shu narsadan men xabardor bo'ldim. Endi o'zimizni masjidga chiqib aytay desam, bu dardimmi deydi, mahalla kuy bilib qolmasin deb qo'qaman. Xotinim ketib qoldi deydi, endi hozir borib hammani sharmandani chiqaraman deb u taraf qaynatalarim meni qisti qafas qilyapti, nima yo'l ko'rsatasiz deb ketdi. Muhtaram birodarlar, bu masala jiddiy masala. Qaysi bir qaynata keliniga kelini shahvat bilan quchoqlasa, shahvat bilan tashasa, bir umrga shu kelin haligi o'g'liga harom bo'lib qoladi. Bilasizlarmi shuna masalalarni, yo bilmaysizlarmi? Faqat u bo'lib ketdi, bu bo'lib ketdi degan gaplarni bilasizlarmi? Mana shunaqangi masalalardan bor birodarlar. O'g'lini, xotinini, ya'ni kelinini shahvat bilan quchoqlasa, quchoqlaganda shu dilidan o'tsa, shuna qaynatalar bor, qizim keling deb inasinikidan ketsa, beti ham qolmaydi, boshqa joyi ham qolmaydi, o'pib quchoqlab so'rashadi. Mumkin emas. Dili buzildimi, o'sha kelin o'g'liga abadul abad harom bo'ladi. Bilaman, bo'lgan voqea deyapman. Bu nima shu? Ana shu fahsh shu. Zino shu birodarlar, buzuqlik shu. Mana shunaqangi fahish, zino oshkora bo'lib ketsa, nima kelar ekan boshimizga? Shunaqangi bedavo dardlar keladi. Xudoni balosi kelsa, yaxshi yomon ajratib o'tirilmaydi. Xudo balo jo'natganda, siz yaxshisiz, sizga kelmaydi deyilmaydi. Alloh taolo ommatan jo'natadi. Nimaga? Xudoni balosi shunaqangi ommatan keladi birodarlar. Shu aytmoqchi bo'lgan gapimiz,
birodarlar haliyam o'sha g'aflat uyqusidamiz deganim bekorga emas. Tushunib yetganimiz yo'q, ko'zimiz ochilgani yo'q muhtaram azizlar.